Xorazmda kichik va o'rta biznesni yanada qo'llab-quvvatlash uchun imtiyozli shartlarda 100 million dollar ajratiladi. Buning hisobidan 5-10 ming tadbirkorga ko'mak berilib, 50 mingta doimiy ish o'rni yaratiladi. Shuningdek, prezident topshirig'iga ko'ra, sanoatni rivojlantirish jamg'armasidan viloyat uchun 100 million dollar ajratiladigan bo'ldi. Urganch shahridagi maxsus tibbiyot industrial parkiga 50 million dollarlik 12 ta loyiha joylashtiriladi. Yil yakuni bilan farmatsevtika korxonalari sonini 26 taga mahsulot turini 50 taga yetkazish vazifasi qo'yildi. Yana bir e'tiborli jihat, mahallalarda tadbirkorlikni rivojlantirish uchun 11,5 trillion so'm kredit yo'naltirilishi belgilandi. Xorazmda Fransiyaning mashhur Voltalia kompaniyasi bilan hamkorlikda ilk bor 100 megavatli quyosh elektr stansiyasi qurilishiga start berildi. Chet ellik investorlar bilan hamkorlikda umumiy qiymati 1,5 milliard dollarlik o'nlab loyihalar ishlab chiqilgan. Albatta, davlatimiz rahbari viloyatga tashrifi davomida e'lon qilingan bu tashabbuslar hudud rivojida tarixiy ahamiyat kasb etadi. Kechagi yig'ilishi men Xorazm viloyati uchun olamshumul tarixiy yig'ilish deb hisoblayman. Sababi iqtisod sifatida kechagi yig'ilishni o'zida bitta Xorazm viloyatini 24-yilda mana ijtimoiy iqtisodiy rivojlantirish maqsadida muhtaram prezidentimiz 1 milliard dollar hamda 11 trillion so'mlik mablag' ajratdilar. Asosiy e'tibor Xorazmda sanoatni rivojlantirishga qaratildi. Chunki Xorazm viloyatida aytib o'tdilarki, mana shu xomashyo zaxirasining yo'qligi, lekin bunga qarab o'tirmasdan bor imkoniyatlardan foydalanib, Xorazmda sanoatni qanday bo'lmasin rivojlantirish kerakligiga to'xtalib o'tdilar. Yetishtiriladigan paxta xomashyosini oladigan bo'lsak, bugungi kunda ipkalavaning 30% qayta ishlanadi viloyatda. O'shani endi 60%ga chiqarish bo'yicha aniq maqsadli topshiriqlarni berdilar. Qolaversa, mana shu sanoatni rivojlantirish jamg'armasi orqali Urganch tumanida 7 gektar maydonda sanoat parkini tashkil qilish. U yerda 100 million dollar ajratdilar bunga ham. Kichik sanoat korxonalarini tashkil qilish bo'yicha ham topshiriqlar berildi. Kichik biznesni qo'llab-quvvatlash maqsadida 5,5 mingta tadbirkorlik orqali 50 mingta ish o'rni yaratish bo'yicha ham 100 million dollar ajratib berdilar. Xorazm tarixida umuman bunchalik mablag' ajratish bo'lmagan. Bundan tashqari o'zlari shaxsan investorlar bilan uchrashdilar shu yerda. Masalan, mana Fransiyaning Voltalia kompaniyasi bilan uchrashib, shu yerda uning birinchi qadamlarini qo'yib, Tuproqqala tumani Sarimoy qishlog'ida quyosh energiyasini ishlab chiqaruvchi yirik bir loyiha bo'yicha birinchi qadam qo'yildi. Bu juda katta ahamiyatga ega, chunki sanoatni rivojlantirishda albatta bu elektr energiya eng muhim masalalardan biri. Eksportyorlar uchun yana shu yerda aytishim kerak, bojxona to'lovlaridan ozod qilinish, qolaversa tashish xarajatlarini 50%ga kamaytirish, uskunalar olib kirish uchun sanoat korxonalariga xarajatlarni 50%ga kamaytirish bo'yicha ham topshiriqlar berildi. Men o'ylayman, kechagi mana shu yig'ilishning samarasi Xorazm viloyati uchun bu dastur bo'ldi. Prezidentimizning Xorazmga tashriflaridan, Xorazm ahliga ko'rsatayotgan yordamlaridan juda ham to'lqinlandim. To'g'risi, tibbiyot sohasida ham juda katta islohotlar yo'lga qo'yilmoqda. Poliklinika va klinikalarni rivojlantirish to'g'risida katta topshiriqlar berildi. Shu jumladan mana barcha tug'ruqxonalarni yangi qon tozalash uskunalari bilan ta'minlanish topshiriqlari berildi. Bundan tashqari, Xonqa tibbiyot birlashmasini, ya'ni kompleksni qayta ta'mirlash, qayta rekonstruksiya qilish bo'yicha 25 yilga rejaga kiritildi. Albatta, bu islohotlar xalqimizni tibbiyotga bo'lgan ishonchini, bundan tashqari o'z sog'lig'iga bo'lgan e'tiborini oshiradi. Prezidentimizni davlatga, xalqimizga qilib turgan shuncha yordamini ko'rib turib, bizga befarq o'tirish haqqimiz yo'q. Biz shu talablarni ijrosini o'z vaqtida, sidqi dildan, vijdonan bajarsak, xalqimiz bizdan rozi bo'ladi. Prezidentimiz Xorazm viloyatiga tashriflarida xorazmliklarga juda katta mablag' bilan kelgan ekanlar va mahallaga urg'u berdilar. Biz mahalla reislariga endi bir ishonch, yana katta bir mas'uliyat tug'diradi. Muhtaram prezidentimiz Andijon tajribasini aytdilar mana Xorazmga kelib. Bandligini ta'minlash bo'yicha chet elda yurgan fuqarolarimiz, yoshlarimizni qaytarish choralarini belgilab berdilar. Mahallada mana mening Xazarasp tumanida har bir mahalla investitsiya kiritsin dedilar. Bu bilan birga bizning tumanimizni aytib o'tdilar, Karvak olmasini aytdilar. Aynan
şu kervek olması bizim mahallemizde, bizim kervek kuşağımızda ülkede yetiştirildi. Şu kervek olmasını bütün dünyaya tanıtıp, onun şirinliğini, onu başka yerde şu tem vermesliğini Prezidentimizi özleri aytib o'tyaptilar. Mana şu investorni kiritishda o'z hissamni qo'shaman. Prezidentimiz migratsiyada yurgan ayollarimizni davlatimizga qaytarib turib, ularni bandligini ta'minlashga e'tibor qaratdilar. Ularga mana şu imtiyozli garovsiz kreditlarimizni berib, ularni bandligini ta'minlashga ham bizda imkoniyat tug'ildi. Ayniqsa uy sanoatini rivojlantirishga katta e'tibor qaratdilar. Kooperatsiya usulida Xitoy tajribasini yo'lga qo'ygan holda 10 mingdan ortiq ayollarni o'qitib, ularga 100 milliondan imtiyozli kreditlar, garovsiz kreditlar ajratishni aytib o'tdilar. Bizni Yangiariq tumanimiz misolida aytadigan bo'lsak, 3424 quti ipak kurtini Xitoy tajribasi asosida boqishni reja qilganmiz. Bu degani 3424 nafar ishsiz o'tirgan ayollarimiz bandligi ta'minlanadi degan. Yangiliklar haqida eshitib qo'yamiz. Hurmatli prezidentimiz, ushbu ko'prikning qurilishi Xorazm viloyati, Qoraqalpog'iston Respublikasi, ayniqsa bizning Amudaryo tumanimiz hayotidagi qanchalik muhim ahamiyatga ega ekanligini ta'kidlamoqdilar. Biz shu paytgacha tumanimiz xalqi mana shu ko'prik masalasida yillar davomida qiynalib kelgan. Bugun esa xalqimiz davlatimiz siyosatining insonparvarligini xalqchilligini yana bir marta amalda ko'rib, yangi ko'prik qurilishini bayram sifatida nishonlamoqdalar. Mana o'sha o'tgan asrning 50-yillarida qurilgan va yamalaverib abgor holatga kelib qolgan panton mosti. Yuk mashinalari, yengil avtomashinalar shu bilan bir qatorda hudud aholisi ham bir paytda harakatlangan. Aholi uchun haqiqatda ham ko'p noqulayliklarni tug'dirgan. Albatta, biz Nukus shahriga, Xorazm viloyatlariga musobaqalarga borishda bu ko'prikdan juda ham qiynalardik. Ko'pincha muammo bo'lardi. Muz kelish paytida ochiq turardi. O'sha paytlar o'ta olmay qolgan paytlarimiz bo'lgan. Prezidentimiz tashabbusi bilan yangi ko'prik ishga tushirildi. Biz bu kunlarni juda ham ko'p kutgan. Asırlar davomida arzu qilingan ko'prik biz uchun juda ham xursandmiz buni. Yosh kitobxon tanlovida respublika bosqichida g'olib bo'lgan ekansiz-da. Kitob ko'p o'qigansiz. Mana hozir siz bilan biz turgan ushbu ko'prik haqiqatda tarix zarvaraqlari bugun asriy orzusida ushaldi desak bolaga bo'lmaydi. Temir panton ko'prikdan o'tishda juda qiynalardi. To'g'risi yosh bolalarni obod uchida xavfli edi. Yurtboshimizning tashabbusi mana shunday chiroyli qo'shma ko'prigimiz ishga tushdi. Buning uchun yurtboshimizga katta tashakkur bildiramiz. Bu ko'prik nafaqat avtomobil balki temir yo'l ko'prigi hamdir. Shuning uchun qo'shma ko'prik nomi bilan juda katta strategik va siyosiy ahamiyatga ega ko'prik hisoblanadi. Tadbirkorlar o'z yuklarini olib kelib, bu yerdan o'tirishga juda qiynalib va uzoq masofadan aylanib kelardi. Demak, iqtisodiy jihatdan ham bizga juda ham bir zo'r sharoit yaratildi desak, mubolag'a bo'lmaydi. Hozir siz asrda ko'rib turgan ushbu Nukus Mang'it jamoat transporti ham shu paytga qadar yuqorida biz aytgan panton ko'prigidan foydalanib kelgan va bu jamoat transportdan foydalanib kelayotgan odamlar uchun ham ancha noqulayliklar tug'dirgan. Bugun esa ular ham ushbu zamonaviy ko'prikdan foydalanishib keling, odamlar fikri bilan qiziqamiz. Assalomu alaykum. Shu ko'prik ochildi, yangi ko'prik, to'g'rimi? Ilgari panton mostidan foydalanardinglar. Qanaqa qulayliklar yaratdi endi? Juda ham xursandmiz. Ko'primiz ishga tushib, to'g'ri bemalol o'tayapmiz. Xursandmiz prezidentimizga, mingdan ming rahmat. Juda ham yaxshi, avvalga qaraganda vaqtlari ancha qisqargan. Juda ham zo'r bo'lgan lekin. Hozir masalan qarang, to'g'ridan to'g'ri o'tib kelyapsizlar, to'g'rimi? Ilgari panton ko'prigining yonida qancha vaqt kutib turardinglar? Kamida yarim soatda, bo'lmasa bir soat. Sizning fikrlaringiz qanaqa? Rahmat prezidentimizga, shuncha xalqimizga sharoit yaratib berdi. Aldingi panton ko'prikda yarim soat aytgandek, ularni yarim soatga kutardik. Hududda zo'r o'zgarish.